Assalomu alaykum azizlar, barchangizga a'lo kayfiyat tilab qolgan holda biz showbiz newsni boshlaymiz. Assalomu alaykum, sizni tomosha qilayotgan qadrli teletomoshabinlar, a'lo kayfiyat bilan birgalikda barchangizga bahoriy kayfiyatni tilagan holda bugungi dasturimizda bizdan nimalar kutmoqda? O'tkazib yubormang. Aytib qo'yish kerak, bu farq emas, bu essensini o'zimiz sochlar. Aniq-a? Aniq. Topa-to'g'ri. Ko'p ichdim. Kecha. Bilinyapti. Ertaga nasib bo'lsa borib qo'yishimiz kerak. Kerak emas, yomon ko'raman. Yo'q, aytaman-da, endi bilmaydigan savollarni berasiz, keyin atta sharmanda qilasiz hamma oldida. Siz o'zingiz bu qizni tanisizmi? Yo'q. Yomon qildingiz. Bolaligimizda shunaqa ko'rpachamiz bo'lardi-da. Sekin-sekin mana har xil ko'rpachalarga o'tyapmiz. Zara, bilasiz, mana bahorning so'nggi kunlari, yoz boshlanish arafasida va hozir konsertlar mavsumi, hattoki ikkita xonandamiz bir kunda konsert beribdi. Misol uchun aytaylik. Hamdam Sobirov bilan Doston Ergashev bir kunda konsert bersa, qaysi biriga borgan bo'lardingiz? Hech o'ylamasdan Hamdam Sobirovning konsertiga borardim, bilasizmi nega? Chunki Hamdam Sobirov mening to'yimga kelgani uchun. Tekinga kelgan demak. Albatta. Shu o'rinda Doston Ergashevning qo'shiqlari ham menga yoqadi. Hatto ko'zmunchog'im taronasini yoddan bilaman. Qani bir singil bo'lsin. Ko'zmunchog'im qo'lingdagi ko'zmunchog'ing uzilibdi. Eh, negadir shu kunlarda sening ko'ngling uzilibdi. Hayoling uzilib. Ko'ngling xullas, mayli. Xullas, mayli. Nima qilamiz? Hamdam konsertidan boshlaymizmi, Dostonnikidanmi? Hamdam Sobirovning konsertidan. Mayli. O'zi mana Hamdam Sobirov bir original soch turmagi bor. Retro stilda buni kim qilar ekan degan bir savollarga biz javob beryapmiz. Mana Diyorbek, har doimgidek shu Diyorbek ukam, mana shu stilimiz soch turmagi stili ustida o'zlari ish olib boradi. Eng qizig'i men ham sochimni Diyor qilganda, lekin buni qilmadi. Hamdamdagidek qil desam, bugun mana men sochimni tikka qilgan Hamdam akanikini. Bu image endi ana qilingan-ku. Bu ana franshizasi bor, ha? Bu litsenziyasi olingan. Litsenziyasi bor-ku. Hazirlashaman, bemalol foydalanish mumkin. Aytib qo'yish kerak, bu farq emas, bu essensini o'zimiz sochlar. Aniq-a? Aniq-aniq. Tortib ko'raymi? Bemalol. Qalay hayajon, qanaqa? Bugun endi birinchi marta Humo arenada konsert beryapsiz. Hayajon, hayajon bilmayman, unaqa hayajon ham yo'q. Nimagaki konsertlarimiz bir yil davomida mana shu maygacha bo'lgan sanagacha har oy bir 4-ta 5-ta konsertimiz bor. Bilmayman, nimagadir qanaqadir hayajon o'tib ketdimi, unaqa paytlardan o'tib ketdikmi yoki xullas, lekin xursandman ichimdan, juda ham xursandman. Humo arenada ilk bor konsertimiz. Humo arenada 12 ming ta odam, muxlislarimiz. O'sha narsadan baxtliman juda ham. Endi xalq ham to'ldira olmaydi Humo arenani, shunga aytyapman. Birinchi marta. Demak, endi bu hammasi Xudodan avvalambor nima deydi? Boshqa san'atkorlarnikini men hali kuzatmadim, lekin ko'rdim Tohir Sodiqov ustozimizni konsertlari ham juda ham anishlayk bo'lgan, juda ham to'lgan. Yana boshqa kim berganini islom bilmayman-ku, lekin o'zbek shou biznesidan Tohir akamni ko'rgan ustozimizni. Endi mana hozir bo'ldimi? Tovush sep qoling. Qanaqa atir sepasiz? Bu kerak, bu bilmayman, bu anaqa xo'sh qimmat atir bo'lsa kerak, ha? Bilmayman, sepang. Bemalol foydalanishsiz. Manikidan $200 arzonga o'xshayapti. Endi qanaqa yangi qo'shiqlar ham bormi bugun yo o'sha hit bo'lgan qo'shiqlardan tuzilganmi programma? Yangi qo'shiqlarimiz bor. Hozir 2-3 ta yangi qo'shig'imiz bor. Premyera bo'ladi. Konsertda premyera bo'ladi. Qolganlarini sizlar eshitgansizlar.
muxlislarimizga ko'pincha u yangi ashulalar qiziq bo'lmaydi, chunki o'zini eshitgan ashulasiga eshitgisi keladi. Xit bo'lgan qo'shiqlarni eshitgisi keladi, o'shaning uchun. Xullas biz sahna ortidamiz. Bu yerda esa ko'plab san'atkorlarimiz ham yig'ilishgan va duetdoshlar yig'ilishmoqda. Bu yerda esa kelinglar. Surpriz. Assalomu alaykum. Xormanglar. Charchamasizlar. Rahmat. O'zingizlar tinchmi? Xormanglar. Zerikmasdan o'tiribsizlar. Ha, o'tiribmiz, xudo xolasa. Konsertga tayyorgarlik. Yaxshi. Konsertni Zohid aka boshlab berar ekanlar, siz bilan duet boshlab berar. Shunaqa ekan. Hoy, biz xursand bo'ldik sizni ko'rib. Rahmat, man. Jazo. Kayfiyat zo'r. Zo'r kayfiyat. Sizda-chi? A'lo darajada. Zo'r. Zohid akani hayotda ko'rganmisiz yo birinchi marta ko'ryapsiz? Birinchi marta. Yo'nalishingiz umuman boshqa, hamdanmikin umuman boshqada duet qatdan endi chiqib qoldi. Vohtara o'ziga anaqa qilishgan, poglashes qilishgan. O'shanda qilib qo'ygandi. O'zi mana shu yo'nalish har xil bo'lgan san'atkorlardan zo'r duet chiqadi. Mana ikkalaringiz ham umuman boshqa dunyosizlar-da. Mana hozir o'tirib bir o'ylamayapsizlarmi, duet qilsak bo'lar ekan deb? Xudo xolasa, inshaalloh o'zi men bolaligimdan Zohid aka nashullarni eshitib katta bo'lganman. Bittasini aytib beringchi. Ashula aytmoqchimiz. Qani aytingchi? Eturaman, hammasini bilaman yoddan. Isbot bilan. Qiynalardan sog'inib ko'ngil qiynalmadi ham u alam qilgani shu. Siz o'zi bu qizni tanisizmi? Yo'q. Yomon qildilar. To'g'risini to'g'ri. O'key. Ha, bular. Ha, siz vizda bo'lganingizda bular ozgina uyqulari kelib qolgandi o'sha payti. Ha, choycha bir uxlab oldilar. Mana yana kuch-quvvatga to'lib, endi sekin taniydilar. Bular Gulinur. O'sha bir qizlar ichidagi bir baqirib qo'shiq aytadigan yorvorgan qizlardan biri. Ey, rahmat. Men shunaqa san anu qo'polroq gapiramanda. Shunaqa. Yo'q, qo'pol emas, bu haqiqat. To'g'risiz. Rahmat, sog' bo'ling, rahmatga. Nechta xil kostyum endi? Kostyum manimcha bitta bo'ldi shu. Bitta mi? Kerak emas, yomon ko'raman. Kiyinib, yechinib, biz kiyimimizni ko'rsatmaymiz-ku. Yo'q, kiyimni nima qilamiz? Klipda ko'rsatsak bo'ladi, mayli. Raznobrayza, xalq xalqqa qiziq, televizorda, ekranda misol uchun qiziq bo'lishi mumkin, lekin sahnada manimcha bitta kiyim yetadi. Qalaysiz? Yaxshimisiz? Charchamasiz? Anu savol bo'lmasa lekin. Qaysi savol? Mani kim ko'rsa birinchi shu salomdan oldin anu savol bo'lmasa. Yo'q, aytaman-da, anu bilmaydigan savollarni berasiz, keyin anta sharmanda qilasiz hammani oldida. Sizni qachon sharmanda? Men har doim sizni yonimizda olganman. Bilaman, bilaman. Bilsangiz bilarsiz. Rahmat. Bormi? O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist Ziyoda meni yonimda. Assalomu alaykum hamma-hammaga. Mana konsertga keldim. Aha, nima deyana? Hozir birinchi savolim hozir tug'ildi. Ya'ni oyog'ingizda bugun necha santimetrlik kabluk, chunki bo'yingiz juda baland turibsiz. Ha, bo'yimmi? Men unda oldingi safar krossovka dedim, to'g'ri-da. Hozir endi bilmayman necha santimetr bu endi. Qopda ko'rsating. Mana santimetr buni bilmadim endi qanchalik bo'ladi? Yo, 20 emas lekin. 20 da yurib bo'lmaydi-yu. Muncha to'yga. Xullas mana bugun hamdanmi konserti va ko'plab estradamiz yulduzlari kelishgan. Duet ham ko'p ekan, lekin sizlarning qo'shig'ingiz ajralib turadi. Aha. Va duetlar, hamdanmi duetlari ichida eng birinchilardan. Rahmat, rahmat, rahmat.
siz jarangdor ovozlaringizni olib. Sog' bo'linglar. O'zim ham maza qilib aytganman qo'shuvni, lekin bu darajada zo'r bo'lib ketadi deb o'ylamaganmiz, lekin Alloh irodasi bilan juda ham muxlislarga yoqdi va xursandmiz. Va shu siz duet kamayib qoldan, duetlar oldin juda ko'p kuylardingiz duet. Duetga yo'q, ruxsat yo'q. Ha, pochcha, pochchada. Misol uchun opa uka mavzusida bo'lsa men taklif qilsam. Opa uka mavzusi o'zlaridan so'raysiz, mendan so'ramaysiz. Men haqqim yo'q javob bergan. Mana xonandalarimizning eng yaxshi anaqasi. Bahonasi deydimi? Buni bahona desak ham bo'ladi. Yo, bahona emas, lekin bu haqiqat. O'zingiz nima gap? To'g'risini gapiraman. O'zimda tinchlik, xotirjamlik, Allohga shukr, yaxshi hammasi. Yangi qo'shiq gaplar. Mandami? Men deb o'tgan. Nima qiz kimga qiziq? Siz qiziqsiz. Yo, nimaga? Bizda yengiliklar, xudo xolasa, yangi sho'x qo'shiqlarga endi bu yog'iga klip olamiz. Mana konsertlarga kelasiz. Yana o'sha eski savolni beraman va eski javobni berasiz, hozir bilaman. Bilasiz. Nima qilasiz berib? Ya'ni konsert qachon demoqchi edim? Tez kunda deb qo'yanlar-da hozir. Yo, tez kunda demayman. Noyabrlarga mo'ljallayapmiz shu yilga. Yo, endi aniq deya olmayman, nasib qolsa. Chunki men Eldor aka bilan, Potcha bilan suhbatlashganimda ularda ham bir plan bor edi. Mana qanday konsert qilmoqchimiz? Qiyin deyaptilar, noyabr oyiga deyaptilar. Men hozir o'ylayapman to'g'risi. Uning uchun konsert qilish uchun juda ham yaxshi qo'shiqlar, juda ham hit narsalar qilish kerak. Men shu narsaga o'rganganman har doim to'g'risi. Sizda hit ko'p? Yo, ko'p hitlarim bu yil qilish kerak. Hozir qilish kerak. Nima xalaqit beryapti sizga? Xalaqit berayotgan narsa yo'q. Allohga shukr, hammasi yaxshi. Nima deydi anom? Alloh izni bilan bo'ladigan bo'lsa, bu yil bo'ladi. Bo'lmaydigan bo'lsa, bo'lmaydi. Javob shu. Ha, Ziyoda o'zi har yil noyabr oyida konsert bergan. Odatda 23-24. To'g'ri. Bilaman. Biladi. Bu birinchi yildan tushgan bo'lar konsertimga. Baraka toping. Xursand bo'laman, bu meni muxlisim bo'lgan, aytib qo'yaman. Uzmagin shu joyini Bobur. Yo'q. Men bilmadim endi. Yo'q, hozir ham yaxshi ko'raman. Ha, chiqasizlarmi? Bo'ldimi? Bo'ldi. Muhammad Ziyo ham chetdalar. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Charchamasdan, kayfiyatingiz yaxshimi? Zo'r, zo'r, zo'r. Bo'lyaptimi? Xudoga shukr. Bugun siz mehmonmisiz yoki qanaqadir bir duetmi, nimadir bormi? Yo'q, yo'q, mehmonmiz. Mehmonmiz, do'stimiz oldida bugun konsertini so'nggi daqiqalarda yelkadosh bo'lib turibmiz. Endi biz sizni odatda birorta konsertda ko'rmaymiz-da, mehmon tariqasida. To'g'ri, to'g'ri. Demakki, do'stlaringiz kam ekan. Kam. Kam do'stlar. To'xtang, to'xtang. Zo'r savol beraman. Bugun 24 may ikkita konsert bo'lyapti. Bittasi Hamdamniki, bittasi Doston Ergashevniki. Nimaga siz Hamdamnikiga keldingiz, Dostonnikiga bormadingiz? To'g'risini aytaymi? Ayting. Mana jigarim bugun aytdi. Doston Ergashevda ham bugun konserti deydi. O'z og'zim bilan mana aytdim, "Voy, borib qo'yishimiz kerak ekan. Ertaga nasib bo'lsa borib qo'yishimiz kerak ularning konsertiga ham." Tekisladim-a? Yo'q, haqiqatan shu, haqiqatan shu, borib qo'yamiz albatta. Bo'ldi, men Doston akadan so'rayman. Bo'ldi, xo'p bo'ladi. Charchamanglar. Sog' bo'ling. Akam konsertda mana turibmiz, xudo xolasa zo'r o'tadigan umiddamiz, xizmatdamiz har doim yo'llarini bersin bizga ham. Bular shogirdingizmi rostanchilik? Ha, men ham shogirdim, ham ukam bu. Rostanchilik ukangiz masal lekin. Yo, rostakasim ukam bo'lsa desam ham bo'ladi. Nimaga bir duet poyet qilmadinglarmi? Qildik-ku, shuncha ikkita konsertda. Bor duetimiz hozir. Qillamiz, qillamiz. Bular lekin sizdan ham zvizda bo'yaptilar. Biz bir yildan beri intervyu so'rayapmiz. Hatto Hamdam Sobirov intervyu beradi bizga. Men o'zim xursand, o'zim yutuqqa erishganda xursand bo'laman. Mana shu ukam popularni bo'lsa, xalqni nazarida bo'lsa, xalqni olqishida bo'lsa, men o'zim shu yutuqlarga erishganda xursand bo'laman doim. Milliy kanalga omad tilayman. Joningizlar sog' bo'lsin. Shunchalik bizani arzimaydimi, arzimaydimi
kichkinagina bir san'atimizni shunchalik e'tibor olib, e'tiborga olib, qo'llab-quvvatlab kelganingiz uchun rahmat kattakon, joyingiz sog' bo'lsin. Menimcha Bobur shu o'rinda bitta narsani aytib o'tish kerak. Adashmasam, agar e'tibor bergan bo'lsangiz, butun zal Hamdam Sobirov bilan birgalikda kuylagan. Shunday bo'ldi, men ham kuyladim. To'xtang, men bilaman qaysi taronani kuylagansiz. To'xtang, to'xtang. Men bilaman. Rayhon bilan duet. Rayhonni dueti, to'g'rimi? Hamdam Sobirov bilan. Ha, ko'proq o'shani kuyladim lekin. O'sha payt zo'r bo'ldi-da, Rayhon kelgan payt. Bilasizmi, men Rayhonni sevaman. Bilaman. Qizil ko'ylagi aqlimni oldi. Muncha chiroylisiz bugun. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sizni dorini yanada ko'paytirib ichyapsiz-a, menimcha. O'tgan safar so'rdim-ku. Topa-tora. Ko'p ichdim. Tilinyapti. Yo, juda jiddiy gapirayapman, juda ham chiroylisiz. Hazin, rahmat. Yuringlaringizni qarang, qanaqa chiroyli. Harakat qildim, harakat qildim. Yo, siz har doim chiroylisiz-ku. Nima endi bu? Kayfiyatingiz a'lo, shunaqa bir yoqimli energiya kelyapti sizdan. Bugun konsertda menimcha eng foydali joy siz chiqqaningizda bo'ladi. Shunaqa o'ylaysizmi? Xudo xolisi, xudo xolisi. Konsert bu oson emas. Zal to'la. Xudo xolisi, hammasi yaxshi bo'ladi, omad yor bo'lsin. Har doim trendda bo'lsin. Siz ham har doim trendda bo'lgansiz. Mana o'ylab ko'rdingizmi konsertdan keyin davom etishni? Xudo xolisi, xudo. Va'da bergandir Rayhon, o'ylab ko'raman deb. Muxlislarimdan so'rash kerak. Kerakmi? Muxlislaringiz o'sha kuni ham aytdi-yu, 3 kun muxlislar ketmadi zaldan. Esingizdami? Qayta-qayta chiqdi. Albatta. Shunaqa xursand bo'ldim. Juda ham yaxshi ko'raman ularni. Biz ham sizni yaxshi ko'ramiz. Rahmat. Xullas, o'zingiz nima gapdilar? Nimadir yangi qo'shiqlar, nima kutinglik? Hamdam va'da berdi, ikkinchi qism, duet. Так что? Sariq ko'ylak, yashil ko'ylak. Bilmayman. Avtor u. Shuning uchun. Siz qanaqa qo'shiq aytsangiz ham ketib qoladi. Rostanmi? Muxbirlarimiz Doston Ergashev konsertiga ham borishdi. O'sha bir kunda bo'ldi-yu ikkalasi. Bittasi Humo arenada, bittasi esa Xalqlar do'stligi san'at saroyida bo'ldi. Hozir bitta savol qiynayapti-da, Bobur. Nima deb o'ylaysiz? Konsert kunini kim birinchi bo'lib belgilagan? Hamdam Sobirovmi yoki Doston Ergashevmi? Xabaringiz bo'lsa kerak, bugun Hamdam Sobirov ham konsert berayotgan ekan. Bu tasodifmi yoki avvaldan bilarmidingiz? Avvaldan bilardik. Akamga ham omad tilaymiz, Hamdam Sobirovga. Akamiz o'zi yaxshimiz, konsertlarni fayzli mazmunli o'tkazib olsinlar. Xudo xolisi ularniki ham, aniki ham zo'r bo'ladi. Muxlislarga ishonamiz, kelamiz ham yordam qo'yishmi. Kimni konserti birinchi e'lon qilingandi? Ularnikimi yo'q siznikimi? Buni bilmadim to'g'risi. Chunki men 3 oy oldin konsertimni belgilaganman. Ularniki balki menikidan oldin belgilangandir, xabarim yo'q edi. Hamdam Sobirov konserti bilan bir kunda konsert qilayotganligingiz o'sha biletlarni sotishda qanaqadir salbiy ta'sir ko'rsatmadimikan? Ta'sir ko'rsatmadi. Bizaniki endi o'zining yo'li bor-da, endi Doston Ergashev endi baribir biladi, qanaqa qo'shiq aytishimni. Oldindan tayyor bo'ladi muxlis. Chunki bilasizmi, bu savolni nimaga berdim, Bobur? Chunki Hamdam Sobirovning ham muxlislari anchagina, Doston Ergashevning ham. Hatto bitta muxlis ikkita san'atkorga ham muxlislik qilishi mumkin shu o'rinda. Endi Dostonniki 2 kun bo'ldi-yu, balki o'sha ikkalasiga muxlislik qilganlar 2-chi kun Dostonga borgandir. Yaxshi fikr. Hozir esa Doston Ergashevning konsertini tomosha qilamiz. Marhamat. Yangi qo'shiqlar tayyorlab kelganmiz. O'zimizni har doimgi shu Doston Ergashevdan kutadigan qo'shiqlarni ijro qilib beramiz. Qattiq tayyorlanganmiz. Bundan kelgancha muxlislarimizni qalbidan egallaydigan qo'shiqlarni ijro harakat qilamiz. Mana konsertga kelganingiz uchun kattakon rahmat. Jonga sog' bo'lsin. Tashkilotchi Doston Ergashevni qo'llab-quvvatlash uchun keldingizmi yoki haqiqiy fanat sifatida tashrif buyurdingizmi? To'xtatib boshla. Qo'llab-quvvatlash uchun keldim.
Doston Ergashevni qaysi qo'shiqdan tanigansiz o'zi? Ko'zmin chog'im bor, shillar shillar suvlar oqar bor. Konsert dasturingizda yangi qo'shiqlar ham bormi? Yangi qo'shiqlarimiz bor. Muhabbat deb nomlangan qo'shig'imiz bor. Sog'inib sizda qo'shig'imiz bor. Dadam zo'rda deb bugun premyera, imini konsertda premyera qilib beraman buni. Ro'zg'origa deb tinmaganim, kiydirib kiymaganim, to'ydirib to'ymaganim, dadam zo'rda, dadam zo'rda, dadam zo'r. Mangu qolsin qoyadek, ergashganim soyadek, maqtanaman yosh boladek, dadam zo'rda, dadam zo'rda, dadam zo'r. O'tgan yilgisidan nimasi bilan farq qiladi endi bu konsertingiz? Menimcha farq qilmaydi, konsert qo'yishim kerak. O'shaning uchun konsert qo'yapman. Shohruh Ergashev ukamiz bilan duetimiz bor. Yorga aytilmoqda, yor yor olan. Yolg'iz qoldim bugun dardlarim bilan. Bugun otamlashib do'stim sen bilan. Endi esa sizlar bilan xayrlashamiz. Keyingi showbiz news ko'rsatuvida ko'rishguncha xayr azizlarim. Sizlar uchun tayyorlab qo'ygan issiqqina ma'lumotlarni keyingi ko'rsatuvimizda yetkazamiz. Issiqqina deganingiz to'g'ri ekan, chunki bu safar yozda ko'rishamiz. Showbiz news ko'rsatuvining bahor faslidagi so'nggi sonini taqdim etdik va sizlar bilan iyun oyida ko'rishamiz. Omon bo'ling. Xayr.